Ona 2 nafar o'qituvchi hamda maktab direktorini haqoratladi. Ta'lim dargohida yosh bolalar guvohligida janjal ko'targan ayol javobgarlikka tortildi. Haqoratli so'zlar bilan ham to'xtamagan ona o'qituvchini pichoqladi ham. Farg'ona shahridagi umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lgan holat haqida navbatdagi lavhada batafsil bilib olishingiz mumkin. Siz bilan gaplashyapman direktor bilan. Insofsiz bir odam bilan. O'quvchilar ko'z o'ngida og'ziga kelgan har qanday xunuk so'zni qaytarmay aytayotgan bu ayolning farzandi Farg'ona shahridagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tahsil oladi. Ilgari ham ona bir necha marta yaqin qarindoshlarini hali gudak qizining nomusi bilan bog'liq beo'xshov harakatlarda ayblagan. Siz tasvirlarda ko'rib turgan holat esa maktabning erkak o'qituvchilari bilan xuddi shu masalada yuzaga kelgan janjal to'g'rirog'i o'qituvchilarni ana shunday yurakda turmas qilmishda aybdor deya to'polon ko'targan ayol. Sud materiallarda bayon qilinishicha ayol maktab binosiga kelib hech qanday sababsiz direktor hamda 2 nafar o'qituvchi bilan janjallashgan. Jahl aqlning dushmani. Uning jilovi qo'ldan boy berilsa odam mana shunday xunuk harakatlar nazoratsiz aytilgan so'zlarning egasiga aylanib qoladi. Agar seni yo'q qilishmasam, mana shu bolani o'ldirib Maktab ulug' dargoh, unda ta'lim tarbiya beriladi. Kimningdir tarbiyasidagi nuqson esa bu ulug' dargohdagi halovatga xavf solmasligi kerak. 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ona hamda o'qituvchilar o'rtasida yuzaga kelgan ziddiyat esa pichoq bilan o'qituvchiga tan jarohati yetkazishdek jirkanchlikka qadar yetib borgan. 2023 yil 18 sentyabr kuni Farg'ona shahar 5-chi o'rta ta'lim maktabiga kirib U yerda o'qiyotgan 2 sinf qiziga nisbatan direktor tomonidan shilqimlik qilinganligi haqida tuhmatona gaplar tarqatib, o'qituvchilar haqorat qilib, fizkultura o'qituvchisi Tillabayevaga nisbatan yengil tan jarohati yetkazib urib do'pposlab, sinf rahbari Nishonbayevaga pichoq yordamida hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir jarohatlar yetkazib jinoyat sodir qilganlikda aybdor deb topilgan. Mazkur jinoyat ilgari jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudida ko'rilib, ayolga qamoq bilan bog'liq bo'lgan jazo tayinlangandi. Maktab ostonasida tili hamda qo'liga zo'r bergan sudlanuvchiga nisbatan tayinlangan 5 yil 1 oy jazo muddati ma'qul kelmagan va apellyatsiya tartibida Farg'ona viloyat sudiga murojaat qilgan. Jinoyat ishi materiallari batafsil o'rganilib, qilingan harakatlar kvalifikatsiyasi o'rganilganda og'ir jinoyatda ayblab tuhmat qilmaganligi sababli bu ushbu modda jinoyat harakatidan chiqarilgan holda qolgan moddalar bilan e'lon qilingan ayblov o'zgarishsiz qoldirilgan hamda sud hukmiga nisbatan tayinlangan 5 yil 1 oy ozoddan mahrum qilish jazosi o'zgarishsiz qoldirilgan. Bugun Maftuna Mamasidiqova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.